Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 12-yanvar kunidagi korrupsiyaga qarshi kurashish ishlarining samaradorligini reyting baholash tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati va tarmoq korxonalarida 2023-yilda korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida amalga oshirilgan ishlar samaradorligini yagona mezon asosida baholash tizimi joriy etildi. Mazkur baholash tizimiga 5 ta yo'nalishda 29 ta maxsus indikatorlar asosida korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining e-antikor.uz elektron platformasiga sohada amalga oshirilgan ishlar bo'yicha barcha ma'lumotlar kiritildi. Natijada mazkur reyting tizimida ishtirok etgan 95 ta vazirlik va idoralar o'rtasida O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati faoliyati 90 ball bilan yaxshi deya baholandi va 3-chi o'rinni egalladi. Hisobot davrida O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati va tarmoq korxonalaridagi korrupsion jinoyatlar, noqonuniy o'zlashtirish, rastrata, o'g'irlik, kamomat, qo'shib yozish va boshqa qonun buzilishlari bo'yicha jami 26 ta holat aniqlanib, xizmat tekshiruvlari o'tkazildi. Jamiyat va tarmoq korxonalarida korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida qabul qilingan manfaatlar to'qnashuvini boshqarish nizomi talablariga muvofiq xizmat vazifasiga ko'ra korrupsiyaviy xavf-xatarlar ehtimoli yuqori va o'rta bo'lgan 7906 nafar xodim manfaatlar to'qnashuvi mavjudligi yoki mavjud emasligi to'g'risidagi deklaratsiyalarini to'ldirdi. Ular tahlil qilinganda 32 nafar mas'ul xodimlarda real manfaatlar to'qnashuvi, 68 nafarida esa ehtimoliy holat mavjudligi aniqlandi. Xaridlarni tashkil etish, shartnomalarni rasmiylashtirish jarayonlarida asosan raqobat muhitini cheklash, ishtirokchilarning til biriktirishlari, baholash mezonlariga amal qilmaslik kabi shubhali shartnomalar rasmiylashtirilishining oldi olindi. Ushbu chora-tadbirlar natijasida jami 5.9 milliard so'mlik pul mablag'larining asossiz sarflanishining oldi olinib, iqtisod qilindi. Hisobot davrida jamiyat va tizim korxonalar xodimlarida korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish, ularning huquqiy ongi va madaniyatini yuksaltirish maqsadida compliance xizmati va huquq-tartibot organlari xodimlari tomonidan 213 ta tadbirlar o'tkazildi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.